assalomu alaykum fon group kompaniyasining hurmatli mijozlari bugungi video rolikda f apteka dasturi yordamida dori vositalarini qanday qilib списание qilishni ko'rsatib beramiz buning uchun ef apteka dasturiga kiriladi tepada joylashgan расход oynasi tanlanadi va списание товар degan joyga ge kiriladi bu yerda документ списание товар bo'lib ochiladi получаtelga o'zingizni aptekangizni tanlaysiz masalan fon group dorixonasi qaysi sanada списани qilayotgan bo'lsangiz o'sha sanaga yoziladi agarda boshqa sana bilan списания qilmoqchi bo'lsangiz o'sha sanani ham tanlashingiz mumkin bundan so'ng podbor tugmasi bosiladi tovarlar har xil maqsadda списание qilinishi mumkin masalan срок годности o'tib ketgan dori vositalarini yokida yaroqsiz holatga kelib qolgan dori vositalari yoki tibbiy buyumlarni списание qilinishi mumkin bu yerda siz o'zizga qulay bo'lgan filtrni tanlashingiz mumkin наименование tugmasi ustiga bosganingizda tovarlarni alfavit bo'yicha qo'yib beradi yoki срокго ustiga bossangiz sizga срок yaqin qolgan tovarlarni ko'rsatib beradi masalan lapiramid dori vositasining srogi o'tib ketgan enter bosiladi qancha количествоda списание qilmoqchi bo'lsangiz o'sha количство yoziladi masalan yigirmata eslatib o'tamiz har bitta dori vositasini kirim qilingan narxda спiсание qilinadi lapiramid dori vositasi 3552 ming besh yuz ellik ikki so'mdan pприxod qilingan va shu narxda spiсания qilinadi keyingisi sefazalin dori vositasi agarda bu dori vositalarni da birdaniga списание qilmoqchi bo'lsangiz pastda забрать все degan yani, tugmasi bor yoki f 2 ikki bosiladi забрать все qilinganda hamma pastga olib tushadi yana bir usuli masalan seftraknb yuztasini списание qilmoqchi bo'lsangiz shunchaki dorini tanlab turib f 2 bosilsa pastki dorilarni hammasini tushirib beriladi va shu yosindi f 2 bosib ketilganda hamma dorilar pastga avtomatik tarzda tushadi yokida ma'lum bir qismini списание qilmoqchi bo'lsangiz bir ming ikki yuztadan ikki yistasini qilmoqchi bo'lsangiz kit enter списание qilmoqchi bo'lgan dorilaringiz ro'yxati tugagandan so'ng x tugmasi bosiladi va примечения degan joyiga nima sababdan списания qilinayotganini kommentariya qilib yozib qolinishi mumkin masalan срогi tugagan dori vositalari сохранить bosiladi ya'ni примечения yozuv сохранит bo'lishi uchun va готово tugmasi bosilgandan so'ng x bosib chiqilinadi rasxoд rестрga kirganda se tugmasini bosganingizda bu yerda alohida dokument ko'rinishida sizga saqlab qo'yadi qaysi sanada списание qilingani примечанияda surugi tugagan dori vositalari deb kommentariy qoldirgan bo'lishingiz kerak e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling